Yoqilg'i energetika resurslari narxlari va tariflarni o'zgartirish to'g'risida hukumat qarori qabul qilindi. Hujjat bilan 2019-yilning 15-avgustidan avtobenzin, dizel yoqilg'isi, gaz hamda elektroenergiya narxlari oshirildi. Joriy yilning 15-avgust sanasidan boshlab AI 80 rusumidagi avtobenzinning narxi 1 litr uchun 4,5 ming so'm, dizel yoqilg'isi 5,400 so'm, ekodizel yoqilg'isi 5,700 so'm etib belgilandi. Shu bilan birga AI 91 rusumli avtobenzinni birja savdolari orqali sotishni amalga oshirish tartibi ham belgilandi. Qonun hujjatlarida belgilangan shaxslarning ayrim toifalariga avtobenzinni sotib olish xarajatlarining bir qismi uchun oylik pul kompensatsiyasi to'lash summasi 75 ming so'mni tashkil etmoqda. Bundan tashqari 15-avgust sanasidan aholi uchun 1 kub metr gaz uchun 380 so'm, 1 kilovatt elektroenergiya uchun esa 295 so'm miqdordagi narx tariflari ham tasdiqlandi.